Assalamualaikum. Hoş geldinler Gülü Mesut kanalıma. Ben Hürmet Mesut'tan sizlerge kızgın salamlar bolsun. Bugün şembe. Güzel yazның ahırkı bir neçe günü yaz tugaydi. 23. kıtımlık Nahmaydan Erkim Paran söhbetimge acayip bir isim koyup aldım. Kıldığan işiniz yok mu sizinki? Tapamısınız ben tep beray dep isim koyup aldım bu kıtımki live stream. Nahmaydan canlı taqtışım var. Köpçülikten şu taqdım bağdım paranlaşqan sizlerge əmeli misallarını, əmeli şəxslərninki əmeli qılğan iş izlərini, həm olanınki nəticələrini misala eliş arqılıq iş qılıb, yəni qolumuzdan yəni qandaq işlər keladi, qandaq işlarni qila alaymiz özümüzninki qabiliyyətləridən şu texmo o'ylanib tafakkur qilib yangi yo'llarni izlab chiqish ustida bir foydalanishga bo'lib qolarmikin deb shu hozirgi canlı faaliyet kılayotgan kishilarimizniki ish izlaridan hamda chet el matbuotlaridagi bir qism kishilarniki ish izlaridan biz uyg'urlar uchun qilgan ishlarini bir misollar ilish orqali erkin suhbat qilib paranglashmoqdik deb bu videolarımı başladım dastlabda 12 muqam naqshimizni anladik. Intayin güzel tavarruk 12 muqam to'g'risida aytilgan bir naqshni. Başlab qolganimizda gapni kimdan boshlaymiz? Qo'limizda nima ishlar keladi? Qiladigan ishingizni topolmayotgan bo'lsangiz men tepishib beray deb mushunda tema qo'yib chiqib o'tirib so'zlayapman. YouTuberlik salohiyatım bilan kunduzgidek chiqib o'tirib so'zlaydigan YouTuberlar odatda maxsus full time qilib ishlagan YouTuberlar videolarni ishlab men dastlabda shu videolarni oldin ola tayyorlab ondan keyin chiqardim. Hozir ko'pincha shu Nahmaydan suhbatlarini har kim paranglashaylik deb mustaqim qilganqa bir yil o'tgandan keyin qildim. Bu texmo ko'pligan Uyg'ur YouTuberlarniki chiqib o'zlariniki ideyalarini tarqatish qatorliq jihatlardan shu YouTube suhbatini alayda kuchab qo'llansa haqiqatan foydasi bor ekan, kuchini ko'ra oladigan degandek maqsadlar bilan to'xtamay shundoq bir ishlarni qilyapman bu. Meniki qo'limdan keladigani hozircha shunchalikken. Undaq bo'lsa nima ishlarni qila olamiz deb amaliy misollardan, amaliy shaxslarniki qilgan ish izlaridan birdan misol qilib o'tsam, buniki bosh oxirimda cho'ng kichiklik, ishninki cho'ng kichiklik tartibi yo'q. Endi qaysi savol xayolim kelgan bo'lsa shuni mishada so'zga turay. Hozir bizniki cho'ng jamoatimiz asosan Facebook'da, Facebook'ni bakamdan bakarak ishlatadi, social medialarning ichidan. Facebook'da shu bizniki bekorchilardeklam yurib ketayotgan gap so'zlarimiz odamniki ba'zi ichini pishirib qo'ydi-chu. Hozir tunugining yoqqa qarsam, yana Uyg'uristonchilar bilan Sharq Turkistonchilar bayroq talashib, ism talashib, torbatlarni talashib, torbatlarning nomini degandek bir gaplar chiqib ketib, hayron qoldim-da. Endi shu jidal majralardan jiroq turib qiladigan ishingizni topamisiz, men tepishib beray deb bugun chiqdim moyaga. Amaliy misollarni so'zlab boqay deb. Hozir amaliy misollardan boshlab ketsam, birinchi bo'lib sizlarga Zumrat Davud xonimni tanishtiray, uniki Facebook sahifasidan olay. Zumrat Davud xonim qanaqa qiladi desanglar, o'zining shu vaqtini ko'pincha shu do'yindan amaliy paketlarni izlash orqali chiqmaytamdi. Ya, ko'ryapsizlar. Okey. Ekranni kichik chiqaribman. Cho'ngroq chiqaray. Qiladigan ish topamisiz, mana bundaq ishlarni qilsangiz bo'ladi. Xitoylarniki do'yin appni bizniki vatandagilar qo'lini olaydi, shu do'yinda ishlatadigan Uyg'urlarniki shu chiqarayotgan shu videolariniki ichidan shundaq paketlarni masalan meniki qarab boqaylik. Ailesinden ayrılıp uşunaq mecburi emgek işləyotgan uşunaq nurgun qarindoshlarınki shu do'yindan to'xtamay videolarni izlab shu paketlarni chiqardi. Masalan, meningdek Uyg'ur chiroylar qarab beqinglar, bularninki dardlik chiroydan ekmek gönderemiyoruz. Oruç yasak Müslümana. Dünya susuyor. 3 tane dinsizin, 3 tane ahlaksızın
dinimizde Ramazan'la alay ettiği şu günlerde Doğu Türkistan Zumrat Ağa Hanım Allah razı olsun to'xtamay shundaq shu videolarni do'yindan o'zimizniki xalq o'zimizniki vatani to'g'riliq ishlangan shu videolarni to'xtamay izlab qazib chiqarib shundaq Facebook'a yo'llatdi. Andan keyin bizniki barliq Uyg'ur faoliyatchilarimizniki o'zimiz shu Zumrat Ağa Hanımniki chiqargan videolarini Twitter'larda ham bahrilab degandek shundaq ishlarni qilyotdi. Navada siz ish topolmay kelayotgan bo'lsangiz Zumrat Ağa Hanımniki qilayotgan ishlardan ulgu olsangiz bo'ladi. Do'yindan shundaq Uyg'urlar to'g'riliq vaqalarni, shu videolarni izlang. Undidordan bir narsalarni izlab beqing. Mumkin Xitoylarniki to'rbatlari bor, shulardan bir narsalarni izlab beqing. Shu kimniki shu Zumrat Ağa Hanımniki qilayotgan ishlaridan ulgu olib, shunga o'xshashroq ish qilib, shu bir narsalarni qazib chiqaradigan bo'lamdi, bir narsani tadqiq qilamsiz, bir narsani yig'amsiz yoki bo'lmasa. Birinchi bo'lib shu Zumrat Ağa Hanımni tanıştırdım. Anamdan keyin yana ikkinchi bo'lib xonim qizlar to'g'riliq ham so'zlaydi. Bizniki Gulchehradimiz Erkin Osiyo radiosiniki muxbiri Gulchehradimizniki qilayotgan ishlarimi shundoq hammamizniki faxrlik nemisi bir kichiklam birli misol qilamasam Çaş to'g'riliq tadqiqotni maxsus shu Gulchehra xonim shu to'g'riliq imkoniyatini shu butun shu medialarga shu to'g'riliq xabarlar chiqdi. Gulchehradimizniki shu tadqiqoti bilan 13 tonna 14 tonna chashninki shu nimasini tadqiqotini qilish orqali har qaysi matbuotlarga chiqarib oxir qanday bo'ldi? Amerikaniki tamojnasidan shu chashlar tutib kelindi. Tonnalab chash o'ylab boqaylik, men o'zimniki chechim, mening chechim xeyli uzun kessam, bir qancha chiqa 50 gram chiqami, 100 gram chiqami? 50 gram, 100 gram chiqadigan chashlardan qanchilag'an xonim qizlarniki, Uyg'ur xonim qizlarniki chashlarini ashuna tushiradi. Shu tadqiqotda shu Gulchehra xonimning tadqiqoti natijasida andan keyin qanday bo'ldi desanglar, Xitoylar o'zlarininki to'r betida biz chashlarimizni o'zimiz xohlab kesayotdik deb Uyg'urlar video ishlatdi. Mana bir ko'rib boqaysizlar, yana bir videoni ko'ray. Xinjiang propaganda videolari deb Nasamayda bir xonimniki ishkirga majburiy ishligiga olib borib, undan keyin chechini qanday kesayotganligi degan to'g'riliq bir nima ishlabdi. Mana ko'rib boqaylik. CGTN Xitoylarniki state mediada ishlab chiqarilgan bir videosida bir Uyg'ur qizniki hikoyasi. 我剪头发那天晚上，我给他们发视频看的时候，他们就不来跟我剪，然后他们说他不是我妈妈，然后他们就那样说跑了。我就到这边来剪头发的时候，我就想，我们那边的理发店的师傅们和这边的师傅们根本就不一样。比如说去一个理发店剪发，要等1-2个小时，他们的态度也不是那么好。要花多少钱呀？剪头发的话，就这边年轻人他们对当地的这个理发店满意吗？满意，就是因为他们没见过这么好的。 Hoşuna Gulchehra xonim o adimizdagi shu tadqiqotlarniki natijasida tonnalab Uyg'ur qizlarniki chochlari shu tamojnada tutib kelindi. Andan keyin Xitoylarniki state medialarida, bir davlatniki medialarida shunaqa hikoyalarni to'qib biz chechimizni o'zimiz kesayotdik deb shunaqa videolarni chiqarib aytibdi. Shunga biz mana shunaqa shu ishimizda yuz berayotgan ishlar nurg'un o'zimiz qiziqadigan sohada bo'lamdi yoki bo'lmasa o'zimiz qaysi sohadan bir uchur egallay olamiz deganni o'ylanib shu jihatlarda bir tadqiqot olib borsak demoqchi. Shundoq Zumrat Ağa xonimniki qilgan ishlaridan, Gulchehradimizniki qilgan ishlaridan ilhomlanib, yana biraylarni tanishtirsam Bahram Sintashniki shu mozorliqlarniki, masjidlarniki qilgan tadqiqotlariniki shu xalqaro matbuotlarga chiqishi Andaylıqı ən bir tipik misallamalaylıq. Yan bir olunuşni, Twitter'daki bir olunuşni nima qilib qo'ygandim, Bahram Sintash qanaqa qildi deysanglar.
Baş maxsus seyliqi aytganiki ishkiniki oldidagi yeshil lavharimiz bor-ku. To'xtanglar. Aşı to'g'riliq bir narsani to'xtatmay bir narsa yezib chiqaradi-da, andan keyin Xitoylar yana u to'g'riliqni bir video ishlab mana sizlarniki yeshil lavharim bor deb ko'rsatib qo'yibdi. Bahram Sintashniki 7 ayning 23 kuni chiqargan tweetida Yanılab, naqashni yana qaytadan berib, biz xonaqoning oldidagi peshayvonning ostiga is qo'ydik. Ko'pchilik ko'makchi bo'lib qolsanglar, qani marhamat. Aytkar masjidi tarixda 4 qitim remontga qilindi. Bo'libmi 2011-yili 11 million yen sarf qilinib, mushu holat saqlab qolindi. Mushu 2017-yili biz mushu munani remont qildik. Remont qilishda hamda bo'ron, yomg'ir yig'ib munaninki sirlari va naqshlashib ketganligi uchun biz munani va gumbazni remont qildik. Shuni bilan birlashtirib, bizniki shu 100 kinomo xatlari o'chab o'qilmaydigan odat kelib qolibdi ekan. Biz xatni ya'ni yangi biz shuni surishtirib qilib yurib, ularniki shu lavhaniki elib etilganligi qatorliqlarni shu to'xtamay medialarda ham bahrlab yurib, Bahram Sintash qarindishimizga shu mozorliqlarni shu international nima xalqaro medialarniki xabarlarga chiqargan qadar shunday tadqiqotlarining natijasida e'tiqodiki shu elib etilgan lavhanimi Xitoyniki state media bir davlatniki mediasiga chiqarib, mana sizlarniki lavharinglar biz sirlari o'chib ketmasin deb teshini chiqib yetkazib qo'ydik deb bizga ko'rsatgan nima. O videoni ko'rgancha shunday xush bo'lib ketdimda. Bunday qildi, to'xtamay shunday izlayotgan qilib, bir narsalarni so'rab, o'zimizniki ham bu Bahram Sintashniki qilgan ishlaridan shunday o'zimizniki turishliq ish bo'lmaganda, turishliq yurtimizniki, yezdiki, har qaysi shu mozorliqlar bilamdi, masjidlar bilamdi, o'zimizniki yurtniki Google Earth kirib, o'zinglarniki yurtlarniki qanday o'zgarishlar bo'layotganligini xaritalar orqali tashilib tursanglar bo'ladi. Bazı qarindoshlarimizniki shunday ishlaridan shunday suyundim. Bo'libmi Bahram Sintashniki shu ishidan shunday xush bo'ldimda shu chog'da. Unda faxrlik deb. Endi Kanadadagi bir Xitoy bolani misolga olay. Shu bolniki qilgan ishini bizningki Uyg'urlarimizning ichidan biroz qilsa bo'lmamdi deb ketgan tamayinchada. Qanaqa qilibdi desa, shu to'g'riliq videoni bir yerga saqlab oldimmi, saqlamdimmi? Shu o'ziniki yotoq uyida o'tiriblanma shu butun vaqtini shu Google xaritasiniki ichidan shu lagerlarniki o'rnini bir tepib, shu xalqaro oshkorlagan xaritalarini oshkorlagan bola Kanadadagi Jang ismini Sean Jang degan bir bola bor. Oshniki qilgan ishlari xalqqa shuni o'xshash biz Xitoy chiqdi shuni xalqaro shu nimalarini bizningki Uyg'urlarniki ichidan Bahram Sintashniki shu mozorliqlarniki, masjidlarniki o'rinlarini tepib chiqishiga shunday kuch sarf qilib, xalqaro medialarga chiqishini aytib yaxshi bo'ldi. Mana birsi Xitoyni misolga olsam, shu Kanadadagi Sean Jang ismini uninki to'xtanglar. Twitterdan Ananınki Mulanninki kinosiniki ishlagan yerdan naq ishlagan o'rnini shuning atrofidagi lagerlarni shu Xitoy bo'lib deb chiqqan. Shunga o'xshash bizningki Uyg'urlarimizning ichidan shunday nurg'un tadqiqotlar bilan cho'g'lanib, o'zimiz shu yakunlagan xulosani shu xalqaro medialar bilan aloqalashib qilgan shu nimalarni yoki bo'lmasa o'zimizniki Uyg'ur faoliyatchilari ichidagi shu xalqaro medialar bilan aloqasi quyuq bo'lgan kishilar bilan aloqalashib qilsanglar bo'ldi, bo'lib topamidan bo'ldi. Shunday nimani qilib qilib Mulan degan kinodagi film ishlagan yani atroflaridagi shu nimalarni tepib chiqibdi. Lagerlarni tepib chiqib, shularning rasmlarini o'tirib qo'yibdi. Kimdan so'zlab bo'ldim? Qiladigan ishlar bo'lmasa men tepishib beray deb oldi bilan shu amaliy misollarni, odamlarni qilgan ishlarini va ularning natijalarini so'zlayapman. Param qo'shqa ishlarniki o'ylaganlaringlarni mayaga yozib qo'ysanglar bo'ladi. Erkin suhbat bo'lgandan keyin naq maydonda param qilmadik. Hozir qarab boqay. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Uxlab qolay dedim deb Dilbar. Maviliqi live stream boshlanishdan ilgari yozgan ekansiz-da. Assalomu alaykum, Qozog'istondan salom.
Balası var birisiga Kanada viza berama debdi. 4 balası var ki. Nerede bu Kanadada balası var olsa viza bermeydi ekan degan gap bor. Vizniki shartli balası 4 bo'lish degan gap bo'lmasa yo'q. Bu to'g'riliq shu viza to'g'riliq videolarimni ko'rib baksangiz, viza to'g'riliq yana bildiganlarimni yana videolarni ishlasam bo'g'daydi. Bo'ldi, uni ayrim paranglashamiz yana. Ayrim video qilib, ayrim live stream qilib, Kanadadagi turmush to'g'riliq yana ishlaydigan videolarim bor. Nahmaydan nuklatqanlar Assalomu alaykum. Naqshidan boshqa ovoz chiqmaydi-ku sizning ham bayqa gapganda. Sorry. Shu naqshni anglab baqayli debchi dastlabda live streamni boshlashdan ilgari boshina güzel 12 muqomimiz to'g'riliq aytilgan bir naqshi bor. Chiroyli. Shuni qo'yib olmam-ku. Davomlashtiraylimamsa? Kim-kimdan so'zlab bo'ldim? Zumrat Davud xonimni misol oldim, Gulchehra Adimsni misol oldim, Bahram Sintashniki qilgan ishlarini misol oldim. Kanadalik bir Xitoy bola bor, uning ismini tilga oldim, uning qilgan tilga oldim. Kimninki? Adrian Zensninki qilgan ishlari shu hukumat to'g'ri betidan, Xitoyning hukumat to'g'ri betidan shu bütün shu son sifirlarninki hammasini Xitoy to'rbatlariniki o'zidan elib, o'z shunday tadqiqot ishlab, bir cho'ng shu temani o'tirib tashlab bütün shu xalqaroga Uyg'urlarniki peshib keladigan ishni shu 40-yillik deb o'tirib chiqadi. Biz Uyg'urlar shu vatanimizda cho'ng bo'lgan, shu vatanda Xitoy maktablarida o'qigan, biz ularniki tilini yaxshi bilamiz. Dushmanninki tilini bilish eng cho'ng qurol deydigan bir gap bor. Vaqtimiz bo'lsa, o'zimizniki turishliq shu shaharlik hukumat to'rbatlarini, shu davlatninki shu Xitoycha tilni bildigan bo'lgandan keyin to'xtamay shularniki bir narsani ko'rib, bir narsani izlaylik. Shu bizga qilingan haqsizliklarniki isbotlarini shularniki og'zidan izlaylik deb vaqtlar bo'lsa, shundoq do'yin bo'lamdi, intihor bo'lamdi, Xitoyning hukumat to'rbatlaridan bo'lamdi, to'xtamay shularniki bir narsani izlab baqsaq demakchi, o'zimizniki Facebookdagi bu o'zaro bo'lgan jidallargilam, shularning shu kommentlarni izlab yurib, shular qo'shilib, taqdirlashib, bir-birimizniki shu o'pkimizni, aniq ochiqimizni bir-birimizni chiqarmay amaliy ishlarni boy degandagidek ko'rsatgan misollar bo'yicha Zumrat Davud xonimning qilayotgan ishlariga o'xshash shunday shu do'yindan to'xtamay paket izlaydigan maxsus bir tema tadqiqotlarini ching tutib, vaqtimizni shunga berib, Bahram Sintashniki qilgan ishlariga o'xshash shu mozorliqlarni, masjidlarni, shu to'g'riliq bir narsani izlaylik. Adrian Zensniki qilayotgan ishiga o'xshash shu Xitoyninki to'rbatlarini ko'raylik, vaqtimizni shunga sarf qilaylik. Shuning ichidan bir paketlarni izlab baqaylik deb ishlar bor deb beğendim. So'zlab hozir qancha so'zladim? 3-4 odamni tilga oldim. Birdan kallam qo'pqirib ketdi. Bu yerda bir narsa bo'lsa yozib qo'yinglar. Xayolingizga kelgan ishlar bo'lsa. Qiladigan ishlar degan nurg'un. Yana bir Xitoyni misol olay. Badiiy savdo birsi bor, maxsus rasm chizadigan. Bizning oramizdami esimda qilishchi bug'da qizi deb bir qiz otdi deyman. Yosh bolalar bilan tang o'ltirib, rasmlarni chizib qiladigan. Ma Xitoyninki sizga rasmlarini Facebookda bir yerda bo'ldigan. Shu kompartiyaga qarshi kompartiyani so'kadigan rasmlarni ajoyib chizadigan bir Xitoy bor. Ismi Badiiy 70-80 mingdan ortiq agash kuchisi bor Twitterda. Shuni qarab baqsanglar hozir motorbati bormi yo'qmi? Mushniki o'xshash iliq rasm qobiliyati bor bolalar. Va u tunugima o'lishgan qo'lga ilindi, ma u Hong Kongdagi politsiyalarning bosh rahbari. Moskva qonuniga xiloflik qilgandamda, qilib biri qanunsuz faoliyatda qatnashgandamda, Beijingdagi yangi chiqqan qonunga asosan qo'lga olishga boshlagan o'xshaydi. Uyg'urlar uchun behchiq ovoz chiqardi bu bolamni. Joshua Wong ismi. Hemen demakchiyim shu Badiiy soniki sizga rasmlariga o'xshash bizning oramizdami rasmsiz olaydigan alayda qobiliyati bor kishilarimiz vallahi bor demakchi. Naqsh yeta olaydigan bo'lsangiz naqshlarni yozing. Rasmsiz olsangiz rasmlarni chizing.
Manga o'xshash quruq gap qilgan bo'lmasa. Badiousan'daki bu sizga resimleri o to'xtamay eli uni tillab boqqan, eli buni tillab boqqan tilgan bilan va sizga resimleri bir xil ma'nilikda. Shu Uyg'urlar uchun sizga resimlerimi bor. Ashundoq siz olsak bo'ladi. Aramizdan ashundoq rasm siz oladiganlar bor. Shu ishlarni qilsak ham bo'ladi. Yana kim tanishtirmoqchi edim sizlarga? Mumkin maxsus IT'da o'qiydigan bolalarmi chiq Uyg'urlarning ichida. Shu to'rbatlarni yasaydigan yoki o'yinlarni yasaydigan Uyg'urlarniki madaniyatiga oid Uyg'urcha bir narsalarni sizib yurib yo'q. Shunga o'xshash o'yinlarni har xil o'yinninki turlarini jiqligida Uyg'urlarning ichida shunday o'yin applarni yasaydiganlar bir narsalar chiqsa, nega yaxshi qildigan ishimizga nurg'un bo'lmay, qo'limizdan nima kelsa shuni qilib. Mana shunday YouTube'dan chunchi so'zlab qo'yman andan keyin. Amanındaki maxsus bir temani tutmasam o ish qilib xeyli bir narsani izlab yiqotiman. Ish bo'lganda hafta 10 kunda bir qatim bo'lsin, butun tuqqanlarimning hammasini bir qur tekshirib chiqaman degandek, ya'ni o'zimizniki yurtda bo'layotgan ishlar degandek. Men bir chaqda Facebookda akamniki yangi chiqqan vaqtida, lagerdan chiqqan vaqtidagi bir videoni ishlasam 6-7 ming qatim ko'rilib o'tgan to'qashi bir 2 kunning ichida. Onun qanday desa Facebookda bormi yo'qmi hozir qarab boqaymi. Chunki o'zimni ko'rsatib qo'yay sizlarga Facebookdan o'zimniki to'rbetim kirib bir videoni ko'rsatsam sizlarga undidorni ichib qanday chiqqan vaqtini ko'pchilikni tuqqanlar to'g'riliq guvohlik berishga chaqirgan bir videom bor. U videoda shu undidordagi barliq to'plarimni ko'rgili bo'ldi. Uyg'urlar qanday dedi, shu chog'da sizni liqqiti Xitoylarning to'piga kiryapsiz-ku deb. Kirolmay qanday qilma? Oshlarning ichidan bir gaplarni hammasi chiqadigan tursa, mana ular bilan tang qo'shilib bir sabti bo'lmasam, uning ichida faqat o'zimizga foydali bo'lgan oyatdagi odamlar hayotmi emasmi bilib turadigan qurollarni har qanday dushmanni qo'llanish orqali bizniki aramizdan borku. Masalan, aytaylik shu Zumrat Davudxonimniki dadasiniki tugab ketganligini, boshqa qiyin qistoqda tugab ketganligini soqchiqonlardan chiqitimlab shundoq chaqirtib, shu xabarlarni bir Xitoy badigu, Xitoy qizol badi. Xitoylarni ishlatish kerak vaqt kelgan chog'da shundoq. Bizniki shu lagerlarniki suratlarini shu bir Xitoy o'tirib chiqib, Shon Jon degan odam shu Kanada Vancouverda u bola. Shu xalqaro medialarga kelib chiqdi. Facebook'tan bir narsani imply desam bo'ldilar. Facebook'da meniki fotos, videosini chiqarsanglar, o'shada bir shu akamning yangi lagerdan chiqqan vaqtdagi rasmlarini, men degan gaplarini Olamat xo'sh bo'lib ketgandim shu chog'da ish qilib, butun olam, dunyolar mening bo'ldi degandek. Uyga qaytib kelib rasmlarni undidor yo'llab ekandik. Undidorniki to'pidan elib olgan bir videom bordi. Topaman bu. Bahchiq videolarim to'xtamay yo'llaveribman. Bo'ldi keyin uni elga Turkiya safarim so'zlagan chog'da shu videomni qo'shib so'zlamay bo'lmasa hozir so'zmay qoldi. Nimalarni deb ketdim? Yo'q, qiladigan ishingiz yo'qmi deganim shu maxsus shu Facebook'dagi bekor gaplar bilan, bekor o'zaro urush so'qishlar bilan oz qilib, manondek amaliy ishlar bo'lsin deb, amaliy ish qilayotgan kishilarni bir misol qilib, ularniki qilgan ishlarini misol qilib, qilgan ishlaridan chiqqan natijalarni misol qilib yurib degandek mushu temin qilib sizlarga bir necha odamlarniki tizimligini yana kimdan so'zlamoqchi edim qarab boqay. Zumrat Davudxonim, Gulchehra Adimiz, Bahrom Sintosh, Badiuto, Adrian Zins. Bizning kanalning guvohlik ishlarida, guvohlik berayotgan ishlarida
neminiki tor betiga kirsanglar, to'xtamay biz uchun arqa-arqadan har oyda birdan ikkidan oshib guvohlik videosi ishlab berayotgan chet ellik qarindoshlarimiz bor. O'xshash bir odamga bir qancha shu guvohlik videosi bo'lsin bo'laverdi. Shunga guvohlik ishlashmi o'zimizniki qo'lidan keladigan ishlarniki biri. Shu Shahid biz deydigan tor betga kirsanglar yoki bo'lmasa YouTube'dagi Uyg'ur Pulse, Uyg'ur TV-lari deydigan YouTube kanaliga kirsanglarmi, ba'zida shu o'xshash bir odamniki har oyda degudek to'xtamay guvohlik videolari biz uchun ishlayotgan chog'da biz nima uchun o'zimizniki ishlarga o'zimiz kuch chiqolmaymiz deb shunga buni shuniki tizimlikka qo'shib qo'yay. Undidor tekshirish, hukumatniki tor betlarini tekshirish, shularniki tor betlaridan bir narsani izlash, Adrian Zensga o'xshash. Rasmsiz olaydiganlar, rasmsiz sun. Naqsh olaydiganlar shu Uyg'urlar to'g'riliq naqshlarni yozsin, etsin, o'ynasin degandek. Nondaki kitap yazsaqmizda masalan Abduvali Ayub ma'lumniki qilayotgan ishlarini ham kitap yozdi, to'xtamay yozuvchilik bilan shug'ullanadi. Biz o'zimizmi qo'limizdan qiladigan ishlarimiz bo'lsa, shu umanda o'zimizniki beshidan o'tgan kechganlarini, oilamizdagilarniki beshidan o'tgan kechganlarini hikoya qilib yozsaqmi mayli, ish qilib bir narsani qoldirib qo'yish kerak bu jonda. Abduvali ma'lumniki o'xshash shundaqiligi to'xtamay yo'qolib ketganlarni izlayotgan qiladigan, masalan Misrdan qaytarilgan, u yerdan qaytarilgan, bu yerdan qaytarilgan deb to'xtamay shu tizimliklarni shu to'g'riliq tadqiqot boshqalardan izlab so'rab surishtirib yo'shni tizimlikni chiqaradi. Misrdan qaytarilganlar bor, Saudiyadan qaytarilganlar bor, Turkiyadan yo'qolib ketib qolganlar bor. Andan keyin Malayziyadan 7 Uyg'ur qaytarilib ketdi ekan 2017-yil mezgilida. U Malayziyadagi o'zim anladim bo'yicha so'zlaymayadimdi. O'zimniki qo'lida hech qanday isbot bo'lmaganidan keyin Malayziyada mashina qaytarib ketilgan shu maktabdagi o'quvchilar yotoqlarga besib kirib tutib ketgan 7 o'quvchi bor ekan. Uninki ismlarini bildiganlarning ichida Turkiyadagi Burhan doktorning bor ekan va ayoli shundoq yaxshi biladi ekan, u 7talarniki ism familiyasini ta hozirgacha bir xabarlarga chiqibdi, lekin birdan odamniki izlayotganini qiladigan Nemishki hozirgacha oshkorlamadi, uni o'qidim. U 7 bolaninki savdoshlari, do'st birodarlari Turkiyaga, Avstraliyaga va Yevropa tarafdagi har qaysi davlatlarga kechga ketganlarning ichida shularniki qo'lida rasmlari bor deydi. Men kelgan uchurlar men o'zimniki anglashtirimga. Shularniki bir izlayotgan qilib boqqan bo'lsanglar, demakchi, endi men biladiganlarimni shu anglaganim bo'yicha alam deb qo'ysam bu yerda. Malayziyaniki shu Xitoy bilan bo'lgan munosabatim shundaqiligi quyuq bo'lgandan keyin Malayziyadagi Uyg'urlarmi qo'rqinch ichida yashaydi ekan. Shu maktabdagi yotoqlarga kirib Uyg'ur o'quvchilardan 7sini tutib ketgandan keyin Burhan doktor ayoli bolalari hammasi Turkiyaga ko'chib ketgan ekan. Shundan keyin maktablarni almashib, maktablardan boshqa davlatlarga o'tkazgan o'quvchilar bor ekan. Qo'rqinch sabablikmi bilmadim, ish qilib shu 7 o'quvchininki 3siniki xabarini bildim, shundaqdimi ish bo'lmaganda shularniki bir ismliklarini bo'lsin, tizimliklarini chiqib, "Ma'vu odamlar qani" deydigan bir odam yo'q hozirgacha. Faqat cho'ng media xabarlarda Malayziyadan qaytarilganlar bor ekan deb chiqqanligini bildim, lekin 7 o'quvchininki ismini hozirgacha bir yerda mana ish bo'lib ekan, uni ismi palonchi deganni hozirgacha anglamadim. U ko'nglimda bir ichimda qilib qolgan, bir ichimga botmaganini bugun oxir debatdim. İzlerken qilayli, borniki, yo'qniki, o'likniki izlerken qilayli, palonchi birisi o'lib ketibdi deganniki izlerken bo'lsin kimsa qolmaydi. Twitterga chiqsanglar bir Altruism Memorial ismini kimdi, bir nimiki millionerga kuchisi bor, bir nima shu Yahudi qirg'inchiligini nim qilgan ashunday har kuni degidek necha-nechadan o'sha bir necha o'sha nim bor ekanda odamlarniki o'sha rasmlari e'lon deyman qo'mdi. Shu odamlarniki o'lib ketgan, masalan, gaz chamber, gaz nimasida o'ldirilgan, ishqilib o'sha o'lib ketgan odamniki rasmisi bilan tug'ilgan yil oy kun ism familiyasini har kunda yo'llaydi. Biz mana shunday tirikigimi, o'likigimi ega bo'lishimiz kerak. Nimani bilsak, shuni o'tirib chiqarishimiz kerak. Tuqqanlaringizdan va sizni uyingizdan chiqarayotgan bo'lsa, mushniki bir narsanizda
qarab beqing eng oxir qatim qacha rasmlarni almashtirgankan degandek izderkin qilayli. Men vatandagi bir bola bilan davomli aloqalashib oxir qanday bo'pti, o'lib ketibdi bola, o'zining hayotini o'zining oxirlashtirdi deb o'lib ketganlik xabarini oldim. Buningdan tekshirib bir necha yerdan tekshirib rasmiy confirm qilgandan keyin uni Twitterga chiqardim, Facebookga chiqardim, Twitterga chiqargandan keyin 600-700 qatam manbalarni qatam soni. Hozirgi Uyg'urlarningki mental health issues intayin ig'ir. Yani ko'ngilsiz gaplar ketib qoldi men bu. Izderkin qilaylik demoqchi shu. Xitoyninki applaridan, tor betlaridan bir narsalarni izlaylik. Boy misol elib o'tgan kishilarniki qilayotgan ishlariga o'xshash o'zimizninkimi qo'limizdan keladi deb qaragan ishlar ustida bir izlanib men shunchalikla tayyorlik qildim, gapim tugabmi qoldi. Facebook'dagi bekor gaplardan yiroq turaylik, qo'limizdan kelishicha bir ishlarni qilaylik. Shu Yahudiylarningki qirg'inchilik bo'lgandan keyin hozirmi hayot qilib qolgan shu Yahudiylarningki ichilaridan shu qeri bovoy mo'maylarniki so'zlagan bir dokumentary filmlar bor. Biz hozirmi so'zlayotimiz, keyinmi so'zlaymiz, shu qeri bovoy mo'may bo'lib ketibmi so'zlaymiz, qachon shu bir hozirgi bo'layotgan ishlarimizni bir shundoq bir odam o'tgankan, shundoq bir odam yashab o'tgankan, mundaq ishlar sababidan hayotidan ayrilibdi deganda bo'lsa-mu, qanchalik vaqt shu lagerlarda yetib chiqdi degandek uchurlarni bilsakmi, ashlarning ism familiyasi, shu lagerda chiqqan, shu o'rgangan vaqti degandeklarni hammasini yozib xotirlab degandek qiladigan ish degan nurg'un bo'lmay. Xitoylarning ichidan nurg'unlar chiqyotidi, biz o'zaro ism tanlashib, mening to'r betimni shiltibdi desa, mening bayrog'imni shiltibdi deb. Xuddi o'zining rost bir vatani bordek. Haqniki Xitoylarniki besvogan vatanim deb. Bayroqni yo bir xalqaro tanilgan bayroq emas, yo bir Google'niki bir narsaga u emojilarning ichida bir narsamiz yo'q. Hech kim tonimaydigan bir davlatninkini ikki odam o'zaro Uyg'uristonchilar bilan Sharq Turkistonchilar o'zaro talashib, qozoqlar bilan talashib. O gaplarniki jiqlig'i, ohoy. Qadimki Erkin söhbət tadım bağdayım, paranlarım şunchalik bo'lsin qilgan ishlar deganda shu amaliy misollar bilan shu sizlarga birdan elib aytgan odamlarning ismlari, qilgan ish izlari degandek shular shunchalik bo'lsin. Uyg'ur muqom rap Uyg'urcha naqshini tanishga shu qadimki live streamni oxirlashtirayamsa, so'zlarim shunchalik bo'lsin. Gap so'zlarimlar bo'lsa maya qoldirib qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi videolarimda birsida shunday maxsus shu live stream qiladigan applarni birdan so'zlab, Uyg'urlarniki ichidan youtuberlik qilib maxsus ashuna so'zlayotgan kishilarniki shu jonliq taqtishlarni qanday qiladi degandeklarni Uyg'ur youtuberlar uchun men bir necha yangi videolarni chiqarmoqchi davomli kanalimga a'zo bo'lishinglarni kanaldagi turmush to'g'riliqma yana bir ishlarni planlab qo'ydim. Shu to'g'riliqma videolarim bor. Har kuni degidek yoki hech bo'lmaganda haftada bir ikki qatim bo'lsin to'xtamay bir narsalarim chiqib turadi inshaalloh. Vaqti borlar kirib ko'rib chiqinglar. Yangi taklif fikrlar bo'lsa yozib qo'yinglar. To'rt bolasi odam Kanada vizasi berim deb vizda o'rliqmaydim so'zlay. Bolasi bor o'zi bermaydi ekan degan gap yo'q u yerda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz?
Assalamualaikum Muzaffar. Hey, yaxshimisiz? Kanal qandaroq ketadi? Iqtisod to'g'riliq, fan texnik to'g'riliq, yaxshi bir narsalarni yo'llayman deb aytdingiz. Qozog'istondan, Qirg'izistondan qarindoshlar, yaxshimisizlar? Salom. Hammalarga yaxshimisizlar? Izbosar Digital kanali. Izbosar, yaxshimisiz? Kanalingizni ko'rgandim. Yaxshi bir narsalarni tanishtirib aytibsiz, lekin yilqiningdek nimaga aralashib qolmang. Shaxlatib setish deydigandek bir narsalar bor, fan texnika bir narsadan undaq qism undaq pul topqili bo'ladi degandek. Yaxshi tushunib, yaxshi foydali bir narsalarni nima qilsangiz bo'ldi, shaxlatib setish deganga o'xshash bir narsalar bo'lib qolmasin jumi. Salam from Norway. Yaxshimisiz? Enjoyed your hiking. Oxirgi videongizni ko'rgandim, bek chiroyli ekan. Taqqa chiqqan videongizni ko'rdim. USA. Siz yaxshimisiz? Wash hands. Atirgizlar yaxshimisizlar? Nima bo'ladi? Meniki bu imom qaytib kelatamdi qandaq? Birdan qora ekran chiqdi u. Haftada 2, yaxshi. Qaysi Izbosar Digital kanali deb ko'pchilik Izbosarniki kanaliga kirib videolarini ko'rib ekanlar. Mashunda yaxshi foydali mazmunlar bo'lsa to'xtamay yo'llab turgan yaxshi. O'zini chiqarmasimi, o'sha rasmlarga ovozini kirishtirib, o'ziniki so'zlagan foydali mazmunlarni yo'llagan shunday yaxshi bir videolar chiqib ketibdi. Oldingi qitimqi videoda Uyg'ur Tokiodagi Uyg'ur yoshlarini tanishtirib bir video ishladim. 22-chi qitimliq videoda. Undaq bo'lsa bugungi videom erkin paranglar shunchalik shundoq bo'lsin. Haftada 2. Qo'limizni qo'yib qo'yinglar qarindoshlar. Qo'ldamanlarning ishlari o'ngishli bo'lsin demsa, qiladigan ish topolmasangiz men tepishib beray deganim shu. Sizlarga amaliy misollarni oldim shu. Zumrat xonimninki, Gulchehra adimizninki, Bahram Sundoshninki, ananiki Xitoylarning ichidagi rasm chizadigan Bodiusoniki rasmlariga qarab torbalardan bir narsani izlayli. Qildigan ishlarni degan nurg'un bo'lmay. Masalan, lobbichilik qilib hukumatninki, har qaysi hukumatlar, tashkilotlar deganliklar bilan aloqa qilib bir ishlarni so'zlash, kampanyalar qatnashish, to'xtamay Twitterda o'zingiz bir narsa yozmasangiz, shunday Uyg'urlar to'g'riliq chiqayotgan xabarlarga bir taldan barmoq besishniki o'zim qilishga tegishli ishlarimizning biri. Boshida ishlarni qiling. Qilgan ish topolmasangiz men deb beray deb. Menga shu sog'lom bo'ldi Twitterda boshqa nurg'un faoliyatchilar bor. Maxsus Uyg'urlar to'g'riliq xabar ishlaydigan jurnalistlar bor. Shularga ergishib shularniki xabarlarni ham bahralab degandek ashlar hammasi o'zimizga qo'lidan keladigan eng oddiy ishlar. Shularni bo'lsin qilib ashtiraylik. Anandan keyin misol olib o'tgan shu
Zumrat Hanım'ınki o'xshash qilayotgan shunday ishlardan shu Xitoyniki applarning ichidan paketlarni to'plash, undidorlardan bir narsalarni shu yig'ib qilish, nimanikin o'zimizdagi urug'tiqanlarini tunish bilishlarni istergini qilish, maxsus uchur yig'ish, o'zimizniki tarix sifatida isbot sifatida kelib qoldigan shunaqa o'zimizdagi urug'tiqanlarniki qachongacha lagerlarda kirib chiqdi, tugab ketgan tuqqanlarimizniki sabablarini, shularniki ismlarini tatib, tug'ilgan yil oy kunlarini tatib, hammasini shundoq bir material sifatida hammasini bir yezib, ratlab, saqlab qo'yaylik. Undan keyin tugab qoldi. Shunchalik do'stlarimiz, hammanglarga omonlik tilayman. Undaq bo'lsa, naqshi qo'yg'ash bu ketimki erkin suhbat paramim oxirlashgan bo'lsin. Ko'pchilik hammangizlar omon bo'lingizlar. Oy. Hayır, hoş, oxirlashdi, hamma gapim tugadi. Tevarak bizga unchki muqam, atam chalg'an ulug' tutar, har bir kuy tavishingga bo'lganman xumam, dabravaqtim ko'rsatar, kelgisi banzantuman, qalbida muqam qoldirar, bag'irlanib suyunib, muqam mevladi deb atay, hayotda muqamdek yana bir mung var bu yurakka borg'uda jahonda, muqamdek yana bir kuy var bu yurakni yorg'uda. Tevarak bizga tevarak, onchki muqam yasalaylar. Bizlarga in'om 12 muqam. Qaytadan ta'riflagan uni ammani saqon, qalbimda gulxan tushmaydi hamon. Har doim uni yuraklar o'rnigan, qaytadan qurligan sen va men hammamiz uning qanmigan naqshlari kuylagan, azaldan o'lmagan, illi tarim modellari sensiz o'rkashlanmagan, qalbimdan tushmaydi muqam ovozi. Muqamda ayni go'yadılar ammi, qalbimdan düşmeydi muqam sadasi. Muqam muavlatlarım nevbahari. Tevarak bizga tevarak, onchki muqam go'zal oilalar. Tevarak bizga tevarak, onchki muqam go'zal oilalar. Zamandan ko'raklab tek makamda ichilgan gul muqam, makamdan harblab dillarda dastanım muqam. Zamagı sensiz akmaz dolunu zərəb şamdan qaynımı özən qalqımın şatlıq gururi, şərəfşani baylığı, parasını hem baylıqıdır, cismanğı tolgan muhabbet, insaniyetten tutulmaz hem de sempleks zor icadiyet, kaderlere vada evet ki muqam varisleri tutulmaydı, çünkü insan kömülüp gidiyordu, muqam royu kömülmeydi, örülmeydi, vastayken dur rejde tükken labidimiz, geçti olgan muqamdı güzel kültürsüz tarihimiz, biz de aynı bir işler vasılgan muqam hamidimiz, məhdimiz dur amidimiz, şumutik dur hamidimiz, evlatlar kanmıdı, evlattan da kanmıdı, çaklan kız su birer muqam, kız bulabildi, evlatlar
darkanmıdı Evlattan bakkanmıdı Mukamdek mükemmel köy bu cihanda var mıydı Mukam şerif şanım Bayrağım zerif şanım Mukam şerif şanım Bayrağım zerif şanım Teber sizgi teber Anşki mukam güzel ailen Teber sizgi teber Anşki mukam güzel ailen Güzel ailen Oh